Baribir dabolayman. Lav-lav yonib o'ynasam, hamsoyalar, sinfdoshlarim, ha? Ey, sinfdoshlar, uyliklar. Tog'ong dam olibdi, qara. Havoga 4-5 bilan kalso qilib, salto qilib tashlayman man. Shunday. Ya, man cho'kib ket. Menga qarang siz. Nima, man cho'kib ketsam МЧС bormi sizlarga? Bor. Chaqiring, bir ikkita nima kelsin, unaqa. Пожарный mashinadan ko'rsin, cho'kib ket. Ha. МЧС chaqiringlar, Meridianga kelsin. Ana undan keyin degan sallar man borku, undan keyin suzaman man, tushunyapsanmi? Bir 500 metrga suzaman. Yana cho'k. Menga qarang, o'pkamga suv to'lsa, nima bormi sizlarga? Ambulans bormi? Ha, tez yordam. Bor. Chaqirib qo'ying, bir ikkita uchta скорый kelsin. Tez yordam kerak bo'lishi mumkin-da. Hozir suzaman ko'parib, ayni. Mana qara, uchta скорый mashinasini ham chaqir. Bu yoqda og'ir holat bo'lishi mumkin. Ha. Undan keyin man g'irashira restoran, restoran, Meridianda, restoran, restoranlar ham bo'ldi. Bukib, moldan yeb haqiqatni yeyish qanaqaligini ko'rsataymi sizlarga, ha? Yuqsamchi man bu. Menga qarang. Sizlarga ses ham chaqiring, bu babudayinda ushlardan жалоба qilishim uchun. СЭС ni ham chaqiringlar. Ikkita uchta klizma qiladigan shlankasi bilan kelsin. Endi bir ko'parib cho'bilay. Sekin, sekin, lekin ustingdan yozib ko'tingni ayiraman hammangni. Siz rostdan ham скорый gami? Ha? Xunuk ekansiz. Siz МЧС rostdan? Qaranglar, man cho'kib ketmay lekin. Menga qarangda, man qo'rqyapman baribir. Ha, buni yesachi basseyn, ha? Mani yesachi. Ana nimaga telefon qiling, soldatlar kelsin, to'rtta avtomat bilan, xudo xohlasa. Ha? Mana qara, to'rtta alkasi chaqir. Mana bu isqirtni urib o'ldirsin. Hay.